mana no bu bir qarashda o'ta odatiy uylar ostida noodatiy loyiha amalga oshirilmoqda tog' yon bag'ridagi oqava suvlar tizimi tunneli ichkarisiga kirib borar ekansiz bu kabi tizimga xos bo'lgan badbo'y hid sizni qarshilaydi norvegiyada oqava suvlardagi haroratdan uylarni isitish yo'lida foydalanmoqdalar dush kir va idish idishtovoq yuvish mashinalaridan chiqadigan issiq suv harorati qayta foydalanilmoqda norvegiya hozirda atrof muhitni himoya qiluvchi loyihalarni amalga oshirishda peshqadam mamlakatlardan biri plant, uh, bu juda samarali va qiziqarli loyiha. energiyadan foydalanishning o'ta samarali yo'lidir deydi loyihada ishlovchi muhandislardan biri mamlakat kelgusi bir necha yil ichida uylarni isitish uchun qazilma yoqilg'ilardan foydalanishni butunlay to'xtatish rejasiga ega masalan amerika qo'shma shtatlarida yer yoriqlari orasidan olinayotgan gaz atrof muhitni kamroq ifloslantirishi aytilmoqda umuman olganda gaz ko'mirga qaraganda havoni anchayin kam ifloslantiradi xitoyda qurilgan yirik to'g'onlar ham atrof muhitni kamroq ifloslantirish yo'lida xizmat qilmoqda olmoniyada shamol va quyosh energiyasidan foydalanishga harakat qilishmoqda e'lon qilingan yangi raqamlarga ko'ra atrof muhitga chiqarilayotgan zararli gazlar miqdori deyarli hamma yirik mamlakatlarda pasayib bormoqda hukumatlar iqlim o'zgarishi keltirib chiqarayotgan toshqin qurg'oqchilik va oziq ovqat taqchilligi xavfiga jiddiy e'tibor qarata boshlagan ko'rinadilar lekin olimlarga ko'ra bu yo'lda hali ko'plab ishlar qilinishi kerakdir